Hammani ongi har xil. Ong degani bu yerga o'xshaydi, yerga. Yerni yumshoq qattiqligi, hosildorligi har xil bo'ladimi yo'qmi? Bir xil yerlar sho'rlanib ketgan. Men o'g'itlar solib yaxshi qayta ishlasangiz ham yaxshi hosil bermaydi. Bir xillari juda ham o'zi tayyor bo'ladi. Bitta urug' tushsa bo'ldi, har qanday ishlov bermasa ham yaxshi hosilga olib keladi. Xuddi shunday odamni miyasi yerga o'xshaydi. A nima bilan oziqlanadi? Qachon u yumshoq bo'ladi? Qachon u hosildorligi baland bo'ladi deyilganda ilm bilan bo'ladi. Endi o'zingizlarga o'zingizlar savol beriladi. Biz oxirgi marta qachon ilm olganmiz? To'xtab qolmang, biz aqlli mavjudotmiz. Oldingi odamlar nimaga kuchli, yaxshi insonlar bo'lgan? Chunki ular mana shu narsani bilgan. Ham tanaga, ham ruhiyatga, ham aqlga doimiy o'z vaqtida ozuqasini bergan. O'shaning uchun ham kuchli insonlar chiqqan. A bizda muammo mana shu aqlga kelganda to'xtab qoldik. Nima deydi? Biznesni o'rgataman, to'g'ri biznes qilish, investitsiya qilishni o'rgataman, siz puling bo'lsa, o'zim bilaman deydi. O'zi bilganda shu holatga tushmagan edi. O'sha bilmaganligi uchun shu bizda katta-katta kompaniyalar yo'q. Bilmaganligi uchun bizda miroy dunyoga chiqadigan bironta kompaniyamiz yo'q. Bilmaganligi uchun savdolarimiz past. Bilmaganligi uchun hamma qiynalyapti. Bilmagan uchun xodimlarni boshqarishda qiyin. Bilmagan uchun marketingda muammo. Bilmaganligi uchun boshqa menejmentlarda muammo. Hammasi ilm bilan bo'lish kerak edi. Biz aqlli mavjudot. Agarda aqlni ko'paytirmasak, hayvondan boshqa farqimiz yo'q bizani. Hayvonlar ilmsiz qiladi hamma narsani. Biz har bir narsani ilm bilan qilishga buyurilganmiz. Hamma narsada ilm bor. Ota-ona bilan munosabat qilishda bormi hadislarimiz? Bor. Farzand tarbiyalash bo'yicha bormi? Bor. Biznesda bormi? Bor. Islom moliyasi misol uchun hammasi bo'yicha bor. Bironta ilm yo'q narsa yo'q o'zi. Hammasini berib qo'ygan. A biz o'zimiz tushunmagan uchun bundan iroqlashib ketganmiz.